So'nggi vaqtlarda o'zbek shou-biznesida tez-tez konfliktlarga guvoh bo'lyapmiz. Buni kimdir PR deb baholasa, yana kimdir xonandalarni qo'llab-quvvatlamoqda. Boshqa san'at vakillari esa ushbu vaziyatga o'zining shaxsiy munosabatini bildiryapti. So'nggi vaqtlarda ijtimoiy tarmoqlarda aylanayotgan shov-shuvli mavzulardan biri Jo'rayevlar oilasidagi sud. Yodingizda bo'lsa, bundan bir necha oy avval taniqli xonanda Botir Qodirov o'zbek xalqining mashhur va sevimli qo'shiqchisi Sherali Jo'rayevning o'g'li ekanligi haqida gap-so'zlar bolalagandi. Kuni kecha ushbu mavzu yana ko'tarildi. Gap shundaki, Botir Qodirov otalikni belgilash bo'yicha sudga da'vo arizasini kiritgan. Da'vogar Botir Qodirov, javobgar esa xalq artisti Sherali Jo'rayevning kenja o'g'li Zohirshoh Jo'rayevdir. Mazkur sudni ko'rish 15 aprel kuniga tayinlangan. Biroq javobgar vakil ish bilan tanishish uchun sudni boshqa kunga qoldirishni so'ragan. Shunday qilib, birinchi sud majlisi 23 aprel kuni bo'lib o'tdi. Bildirilishicha, sud majlisida da'vogar vakilning ko'rsatmasi eshitilib, guvohlarni ishga jalb qilish va qo'shimcha ma'lumotlarni talab qilib olish uchun ishni ko'rish yana 2 mayga qoldirilgan. Da'vo arizasida O'zbekiston Respublikasi Adliya vazirligi huzuridagi Sulaymonova nomidagi Respublika sud ekspertiza markazining 2023 yil 29 sentyabrdagi mutaxassis fikri ilova qilingan. Unda Nurmatov Halimjon bilan Qodirov Botir Sheraliyevichning amaki jiyani ekanligi bo'yicha fikr berilgan. Shuningdek, Yangi yo'l tuman FHDYO bo'limi tomonidan Botir Qodirovning 2008 yil 26 fevralda familiyasini Jo'rayevdan Qodirovga, otasining ismini esa Sherali o'g'lidan Sheraliyevichga o'zgartirganligi to'g'risidagi 46 va 48 ilovalar taqdim etilgan. Oradan biroz vaqt o'tib, Botir Qodirovning o'zi Jo'rayevlarni sudga berganligiga Sherali Jo'rayevning to'ng'ich o'g'li Shohjahon Jo'rayev o'zining ijtimoiy tarmoqdagi sahifasida uni haqoratlab qo'ygan posti sabab bo'lganligini aytdi. Gap shundaki, xonanda Shohjahon Jo'rayev o'zining Instagram sahifasida Botir Qodirovga tegishtirib, noo'rin so'zlarni yozgan. Qodirovning prodyuseri Asror Isaxo'jayevning so'zlariga ko'ra, aynan shu post sababli qo'shiqchi marhum san'atkorning oilasini sudga berishga majbur bo'lgan. Qayd etilishicha, Shohjahon Jo'rayev bir necha oy avval Botir Qodirovga ishora qilib, quyidagicha post qoldirgan. Sen bir umr xalqim, vatanim deb birovlarning g'ami bilan yashagan bechora otangni qabrga qo'yganingni hazm qila olmay azoblanib, berkinib yig'lab yurganingda va uni sog'inganingdan kiygan kiyimlarida qolgan hidlarini hidlab, u inson bilan bir soniyaga bo'lsa ham ko'rishish uchun butun borlig'ini berishga tayyor turgan bir paytda o'zining kimligi-yu kimdanligini bilmay o'zidan ham shubhalanib yurgan, hayotini faqat PR uchun, birovlarning e'tiborini maddohlik qilib, soxtalik bilan qozonish uchun va eng asosiysi bir paytlar kimligi aniq bo'lgach, ma'lum bir vaqtgacha non berib martlik qilgan, seni qabr ichida yotgan otangni omma oldida obro'sizlantirib, nomard deb katta gapirgan shoqollar yana otangni qo'shig'ini aytib o'ynab yursalaru, buni ko'rib tafakkur qilmay og'zini ochib o'tirgan o'z elingdan hayron va lol bo'lar ekansan, afsus. Qo'shiqchi keyinchalik o'chirib yuborgan bu postni otasi Sherali Jo'rayevning muxlis bevafodir degan so'zlari bilan yakunlagan. Shundan so'ng fevral oyi boshlarida Botir Qodirov onasining sha'ni, or-nomi va o'zining qadr-qimmatini himoya qilish maqsadida otalik faktini belgilash uchun da'vo arizasi bilan sudga murojaat qilgan. Qodirov va Jo'rayevlar o'rtasidagi bu konfliktga Madaniyat vaziri Ozodbek Nazarbekov salbiy munosabat bildirdi. U ommaviy axborot vositalaridan biriga bergan intervyusida uchta tirrancha buyuk san'atkorni loyga bulg'ayapti degan fikrlarni bildirgan. Xo'sh, san'atkorlar o'rtasidagi bu ziddiyat qanday yakunlanadi? Voqealar rivojini qalamprozda kuzatib boring.